Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Amerika nega o'z neftini eksport qilmaydi? Ayova prezident saylovlarida juda muhim shtat. Houston odam savdosi o'chog'i. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Nabahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Yevropa ittifoqi, Qo'shma Shtatlar va Iroq diplomatlari Islomiy davlatga qarshi strategiyani muhokama qilmoqda. Rasmiylar uning samarasi haqida qanchalik bo'yin urmasin, vaziyat og'ir. Iroq armiyasiga ulkan madad kerak. Daesh now controls 25. Jangarilar Iroqda harbiy kampaniyani boshlaganida katta hududlarni egallab olgan edi. Shu paytgacha choragini boy berishdi, katta talofatlar ko'rishdi. Strategiyamiz ish beryapti. Uning tan olishicha so'nggi mag'lubiyatlarga qaramay Islomiy davlat hamon kuchli, zolim va hujum qilishga qodir. Biroq deydi davlat kotibi muovini, amaldagi strategiya samara bermoqda, chunki u havo hujumlari, Iroq kuchlari harbiy tayyorgarligini oshirish, ularni jihozlash, havodan yordam berishni o'z ichiga oladi. Jangarlar mag'lub etilishiga shubha yo'q, deydi Blinken. Birligimiz, shashtimiz, Iroq va Suriya xalqlarini va umuman mintaqani imkoniyatlar va osoyishtalik bilan ta'minlash bobidagi birdamligimiz yo'qolmasa, g'alaba biz tomonda bo'ladi. Koalitsiya Iroqqa qo'shin kiritmayapti. Iroq askarlariga havodan yordam bermoqda xolos. Iroq bosh vaziri Haydar Abadi xalqaro koalitsiyadan yetarlicha yordam kelmayotganidan shikoyat qildi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Qora oltin strategik mahsulot. Yonilg'iga talab dunyo bo'ylab kun sayin oshib bormoqda. Lekin Amerika o'z neftini o'tgan asrning 70-yillaridan beri eksport qilmay qo'ygan. Nima uchun? Sanoat egalari mavjud qonunlarni o'zgartirishni, ularni bekor qilishni talab qilmoqda. 1973-yilda arab davlatlari qo'ygan embargo cheklovlari oqibatida AQShda neft ta'minoti keskin kamaygan edi. Narxlar oshishi va krizis natijasida o'shanda Amerikada ishlab chiqarilgan neftni xorijga sotish taqiqlangan. AQSh xaridor davlat ekani, neft importini oshirib borgani sabab bu taqiq shu paytgacha ahamiyatga ega emas edi. Biroq so'nggi yillarda freking uslubi orqali Amerikaning o'zida ko'proq neft ishlab chiqarilmoqda, import kamaygan. Jahon bozorida narxlar pasaydi, AQSh neft kompaniyalari zarar ko'ryapti. Ular fikricha eksportga qo'yilgan cheklovlar, 40 yil avval qabul qilingan qonun-qoidalar bekor qilinishi kerak. A 50 plus year old law. Things have changed. We're not in the Taqchillik va yetishmovchilik qo'rquvi yo'q bugun. Aksincha Amerikada neft mo'l ko'l. Bu eskirgan qonun bizni 1970-yillardan chiqib ketishimizga yo'l qo'ymayapti. Fuqaro huquqlarini himoya qiluvchi tashkilot vakili Tyson Slocumga ko'ra, cheklov bekor qilinsa iste'molchi zarar ko'radi. The likely result would be Amerikada benzin narxi ko'tarilib ketadi. In the US market. Neft kompaniyalari bu fikrga qo'shilmaydi. Because it's putting more supply. Dunyo bozorlarida sotilayotgan neft hajmi ko'paysa, mahsulot arzonlashishi kerak. Axir neft bilan faqat AQShda emas, butun dunyo bo'ylab savdo qilinadi. Tanqidchilar shuningdek ko'proq neft ishlab chiqarishning ekologik oqibatlari haqida ogohlantirmoqda. Allowing uninhibited eksport yo'llari ochilsa, mamlakat bo'ylab neft konlari ko'payishiga olib keladi. Bu esa tabiatga jiddiy zarar yetkazishi aniq.
Sanoat egalarining qayd etishicha bu xavotirlar asossiz, chunki neft qazishda qonun qoidalariga amal qilinsa, tabiatga ortiqcha zarar yetmaydi. Jim Randall, Shohruh Hamro, Washington. Telejurnalimiz davom etadi. Bu mamlakatda prezident saylovlariga hali 1,5 yil vaqt bor, lekin saylov kampaniyasi allaqachon boshlanib ketgan. Prezidentlikka da'vogarlarni saralash kerak. Bu jarayon esa Ayova shtatidan boshlanadi. Tabiiyki, Oq uyga saylanishni xohlovchilar bu shtatga qatnab qolgan. Ayova shtatining Cedar Falls shahrida atigi 40 ming aholi yashasa-da, shu kunlarda bu Oq uy uchun poyganing markazidir. Respublikachilar partiyasidan da'vogarlar saylovchilar bilan uchrashib, ularning savollariga javob bermoqda. Immigratsiya islohotidan tortib iqtisodgacha. My biggest concern as a voter. Saylovchi sifatida Amerikaning dindan uzoqlashib ketayotganidan xavotirdaman. Cedar Fallslik bu saylovchi Arkansas shtatining sobiq gubernatori, prezidentlikka nomzod Mike Huckabee bilan uyushtirilgan nonushtada qatnashdi. Nega oqlar va qoralar bir joyga to'planib o'tirib gaplashib olmaydi? Biriga nima kerak u, boshqasiga nima kerak? Bartlett ayni jins vakillari orasidagi nikohga doir munozaralar ham uni tashvishga solishini aytadi. Shahardagi o'rta maktabda Hakabi va boshqa nomzodlar o'zaro bahs qilar ekan, maktab tashqarisida bir necha 10 odam shu mavzuda namoyish qildi. Senator Rick Santorum homoseksual insonlar orasidagi nikohlarga qarshi konservativ saylovchilar bilan gaplashdi. Demokratlar bunday nikohlarni qo'llab-quvvatlaydi. Bu partiyadan hozircha yagona nomzod, sobiq davlat kotibi Hillary Clinton ham Cedar Fallsda bo'lib tarafdorlari bilan muloqot qildi. Hillary yagona nomzod bo'lishiga kelishilganga o'xshaydi, lekin bunday emas degan umiddaman. Bahs munozara bo'ladi, demokratik nomzodlar orasidan loyiqi tanlanadi degan umiddaman. Ayovadagi kampaniya shunisi bilan ahamiyatliki, prezident saylovlari aynan shu shtatdan boshlanadi. Ilk natijalar nomzodlarning boshqa shtatlardagi ko'rsatkichlariga ta'sir qilishi mumkin. Respublikachi nomzodlardan qay biri o'zini joriy yilda Ayovada yaxshi ko'rsata olsa, partiya ichidagi saylovda marra uniki bo'ladi. Biroq Kurtis Bartlett kabilar saylovchilar diqqati va moliyaga muhtoj nomzodlarning ko'payib borayotganidan tashvishda. Agar biror nomzod loyiq bo'lsa-yu, saylovchilar diqqat markaziga tushish uchun kampaniyasiga pul topa olmasa, buning nimasi yaxshi? Pul ko'p bo'lsa, nomzodlar o'zini ko'proq reklama qilishi mumkin. Kuzatuvchilarga ko'ra, 2016-yil saylovlari qimmatligi jihatdan rekord qo'yishi kutilmoqda. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Aziz muxlislar, kundalik yangiliklarni, dolzarb masalalarni biz saytimiz amerikaovozi.com'da yoritib boramiz. Ularni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham o'qishingiz mumkin. Facebook'damiz, Twitter'damiz, Odnoklassniki va Mumirdan ham topasiz bizni. Fikr va mulohazalaringizni, sharhlaringizni kutib qolamiz. Amerika manzaralari telejurnali. Amerika siyosati va hayoti. Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30 da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 Si to'lqini 340-chi kanalda. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Inson savdosi zamon balosi. Bu mamlakatga har yili yuzlab ming insonlar qul sifatida olib kelinadi. Ularning har 4 nafaridan biri Texas shtatining Houston shahrida. Bu yer bir vaqtlar pulga seks taklif etiladigan joy edi. Jinsiy qullikka mahkum etilgan ayollar ishlagan. Qullik aksar amerikaliklar o'ylaganidek o'tmishda qolgan emas. Bu zamonaviy fenomen deydi rasmiylar. Prokuror muavini Ed Gallagherga ko'ra, Houston odam savdosi markaziga aylangan. It is very much alive. Qullikning zamonaviy ko'rinishi hanuz uchraydi. Nodavlat tashkilotlari bilan hamkorlikda Gallagher fohishaxonalarda qo'lga tushgan ayollarga yordam beradi. Yordamga muhtojlar ko'p. Ular bu mamlakatga umuman boshqa maqsadda kelib, tuzoqqa aylangan.
AQSh fuqarosi Sheryl Briggs prokuratura bilan hamkorlik qiladi. U 13 yoshida uydan qochib ketgan, fohishalikka majburlangan. Jabrlanuvchi ekanimni o'zim ham bilmaganman. 1970-yillarda yomon so'zlar bilan ta'sirlashar edi bizni. Boshiga tushgan musibatlarni Briggs unutgani yo'q. Bugun boshqalarga yordam beryapti. Boshimdan o'tganlarini aytib berib, ularning ham dardiga quloq solaman. Mana bu binodagi massaj saloni aslida fohishaxona bo'lgan. Bugun esa odam savdosiga qarshi kurashuvchi nasroniy tashkilot qarorgohi. Ba'zida fohishalar yordamni rad etadi. Sabab yillab davom etgan tazyiq va ta'qiblar, deydi Hernandez. Shuncha jismoniy va ruhiy ezilishlar oqibatida odam hamma narsaga befarq bo'lib qoladi. Xuddi zombidiksiz. Sheryl Briggs buni yaxshi eslaydi. Qarshilik ko'rsatsam, o'zimga jabr bo'lishini boshidan tushunganman. Sheryl jinoyatlar qo'lidan qochib qutulgan, qadr-qimmatini yo'qotganlarni tushunadi. Boshimizga tushgan mushtarak fojia bu. Dardni birgalikda yengish mumkin. O'z faoliyati orqali Briggs fohishalik qurbonsiz jinoyat degan qarashni o'zgartirmoqchi. Greg Flakus, Shohruh Hamro, Washington. Amerikaning eng yirik shtatlaridan biri bo'lmoq Kaliforniyada mana 4 yildirki qurg'oqchilik hukm surmoqda. Shaharlarda ob-havo iste'moli cheklab qo'yilgan. Suvning asosiy qismi bu yerlarda qishloq xo'jaligida ishlatiladi. Kaliforniyada har bir dehqon qurg'oqchilikdan xavotirda. Jumladan avokado yetishtiruvchi Ed Makfadden ham It's a big concern. Bu katta tashvish. Ko'pchiligimizda uyqu yo'qolgan. Atrofga qarasangiz, o'nlab yillik daraxtlar bor bu yerda. Mamlakatdagi meva sabzavotlarning yarmi shu yerdan. Kristga ko'ra, qurg'oqchilik ko'plab dehqonlarning ishini qiyinlashtirdi. Qishloq xo'jaligi allaqachon qisqaryapti. O'tgan yili shtat va federal loyihalardan suv berilmadi. 200 ming gektardan ortiq yerga hech narsa ekilmadi. Dehqonlar foydalanadigan suv shtat va federal agentliklar nazoratida Shimoliy Kaliforniya va Kolorado daryosidan keladi. Kaliforniyada suvni saqlaydigan va uzatadigan tizim 50-60 yillarga borib taqaladi. O'sha paytlarda zo'r ishlardi, lekin hozir biz yangi dunyoda yashayapmiz. Los-Anjelesdagi Kaliforniya universiteti tadqiqotchisi Stefani Pinsettlning aytishicha, suv tizimi eriydigan qor zaxiralariga tayanadi va unda uzoq muddat yog'in yog'masligi hisobga olinmagan. 20-asrda boshqa davrlarga qaraganda ko'proq yomg'ir yog'ardi. Bu tizim shunga moslab qurilgan. Qishloq xo'jaligining kengayishi, aholining ko'payishi va iqlim o'zgarishlari hisobga olinmagan. Kunlar isigan sari yog'ingarchilik kamayadi. Buni to'xtatib bo'lmaydi. Suv saqlashning boshqa yo'llarini topish kerak. Pinsettl Kaliforniyaning yer osti suvlariga e'tibor qaratadi. Yer ostidagi suv zaxiralarini ishlatishimiz kerak. Yer usti va ostidagi suvlarni birgalikda boshqarish tizimini barpo etish uchun bu muhim. Ed Makfadenning aytishicha, Ventura okrugida yer osti suvlaridan foydalaniladi. Shuning uchun bu yerda vaziyat boshqa yerlarga qaraganda ancha yaxshi. Ammo suv hozir har qachongidan ham kam. Dehqonlar suvni tejab ehtiyotkorlik bilan ishlatish kerak degan fikrda. Suv qayerdan kelishidan qat'i nazar, shtatdagi barcha dehqonlar shu qoidaga rioya qilmoqda. Elizabet Li, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun. Dunyo bo'ylab qolaversa, bu mamlakatda aholi soni oshib bormoqda. Shuningdek, global iqlimdagi salbiy o'zgarishlar sabab ham oziq-ovqat ta'minotiga ahamiyat oshgan. Yaqin kelajakda bu masala yanada dolzarblashadi. Qishloq xo'jaligi va boshqa tegishli sohalarda izlanishlar avjida. Amerikaliklar iste'mol qiladigan oziq-ovqat Kaliforniyaning Mojave cho'lida yetishtirilmasligi aniq. Ammo Heather Rose Gates bir sabzavot turini saqlab qolish uchun aynan o'sha yerga bordi. Rangi sariq, tennis to'pidan kattaroq, topish juda oson, chunki darrov ko'zga tashlanadi.
Keyts cho'ldagi yo'llar chetida kayot qovuni deb nomlanadigan o'simlikni qidirmoqda. Shu yerda yo'l yoqasida ko'rgan edik, sapsariq chiroyli meva. Kayot qovuni qovoqning bir turi, lekin yovvoyisi. Keyts uni ta'mi uchun izlamayapti. Tarkibida kukurbitatsin moddasi bor. Bu esa dunyodagi eng achchiq narsalardan biri. Kayot qovunining mazasi emas, quruqlikka chidamligi muhim. Cho'lda yiliga 15-20 santimetr yomg'ir yog'adi. Oddiy qovoqqa esa haftasiga kamida 2,5 santimetr suv kerak. Yovvoyi o'simlikni oddiy qovoq bilan chatishtirsa, qurg'oqchilikda yaxshi hosil beradigan nav paydo bo'ladi. Sayyora toborasi quruqlashar ekan, bu muhim vazifa. Insoniyat oldidagi asosiy muammo kelasi yillarda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash. Endi Jarvis tropik qishloq xo'jaligi xalqaro markazidan olimlar biz o'rgangan o'simliklarning yovvoyi qarindoshlarini o'rganyapti deydi u. 2050-yilga borib fermerlar 50-70% ga ko'p hosil olmasa bo'lmaydi. Ochig'ini aytsam, hosildorlikni oshirishda barcha imkoniyatlardan foydalanyapmiz. Yangilari qolmadi hisob. Shu sababdan ortga qaytish kerak. Azaliy meva sabzavotlar qanday edi? Ularning qaysi jihatlari hosildorlikni oshirgan? Shunday o'simliklarni yig'ib, urug'larni saqlab qolish ishlari qator mamlakatlarda olib borilyapti. Keyts bu ishni bajarayotgan olimlardan biri. Kiprda yovvoyi suli, Argentinada yovvoyi kartoshka, Paragvayda yovvoyi qalampir. Terilgan urug'lar Norvegiya hamda Britaniyadagi global urug' omborxonalarida saqlanadi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televiziyasi uchun. Muhojirnoma, yoshlariston, intergap, vatan manzaralari va talabalar shaharchasi. Saytimizda turfa xil mavzularda bloglarimiz bor, ular sizga muntazir. O'qing va fikr mulohazalaringizni qoldiring. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Tinch okeanini bulg'ayotgan chiqindilar. Gavayi shtatidamiz. Ellis oroli bir paytlar Amerika darvozasi bo'lgan. Jahon savdo markazi tepasidan dunyoga nazar. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Odamlar suvga tashlaydigan axlat oxir-oqibat okeanlarga borib taqaladi va u yerda to'planadi. Yillar davomida minglab tonna chiqindi ona zaminga cheksiz zarar keltiradi. Amerika ovozi yaqinda Gavayi sohillaridagi vaziyat bilan tanishdi. Millionlab tonna plastmassa daryo va kanallarga tashlanadi, so'ngra okeanga oqib ketadi. Gavayi universiteti olimlari bu chiqindining hayvonot va o'simliklarga ta'sirini o'rganish uchun ekspeditsiyaga chiqdi. Axlat okeanlarda tabiiy ravishda hosil bo'ladigan o'ramalarda to'planadi. Bunday joylardan 5 tasini bilamiz, deydi olim Dave Carroll. As you get closer and closer to the o'ramaning markaziga yaqinlashgan sari suv sokinlashadi. Demak, axlat ularda qopqonga tushgandek tiqilib qoladi. Tinch okeanidagi chiqindi maydoni Texas shtatidek keladi. Ammo o'tib ketayotgan kemalar ko'pincha buni payqamaydi, deydi Carroll. Ko'rgan odamlar buni bahaybat bir plastmassa bo'lagi deb tasavvur qiladi. Go'yo kemadan sakrab tushib, uning ustida yurish mumkin, deki aslida unday emas. Kuchli to'lqinlar natijasida plastmassa darhol kimyoviy massaga aylanadi. Gavayidagi Sharq-G'arb tadqiqot markazidan Alan Clark deydiki, oxir-oqibat planktonlarga yem bo'ladigan bu massa nihoyatda xavfli. Planktonlar meduzalarga, meduzalar kattaroq baliqlarga yem bo'ladi. Ozuqa zanjiri shu tariqa davom etib, tunets va boshqa turdagi baliqlargacha yetib boradi. Plastmassa chiqindi tarkibida karsinogenlar, ya'ni saraton kasalligini qo'zg'atuvchi moddalar bor. Bular baliq organizmiga singib ketadi. Oqibatda suv havzalari va plyajlar ifloslangan, ovqatdan esa zaharli kimyoviy moddalar topiladi.
Olimga ko'ra, okeandagi chiqindilarning kattagina qismi parchalangani yoki cho'kib ketgani tufayli ko'zga ko'rinmaydi. So when we're talking about this, okeandagi bahaybat plastmassa uyumlari haqida gapirganda, aslida bu muammoning bir kichik bo'lagi xolos. Ekspeditsiya Shimoliy Tinch okeanidagi ekologik ahvolni o'rganmoqda. Sayyoramizning boshqa nuqtalarida ham ahvol shu. Mayko Sullivan, Shohruh Hamro, Washington. Telejurnalimizni salomatlik haqidagi bir lavha bilan davom ettiramiz. Anevrizma bu inson miyasidagi qon tomirlarining shishi va yorilishidir. Ko'p hollarda unga chalingan, unga yo'liqqan odam karsoqo bo'lib qolishi mumkin yoki bir umrga xotirasidan ayriladi. Ayrim hollarda bu kasallikka bardosh bera olmasligi mumkin. Lekin so'nggi kashfiyotlar, tibbiyot sohasidagi yangiliklar, shuningdek ilg'or texnologiya sabab inson hayotini hozir saqlab qolish mumkin. Yigit uylansa, avval bulutda yurgandek sezadi o'zini. Keyin bo'ynidagi ola xurji nimaligini tushunadi. 2010-yilning 31-yanvar kuni miyamdagi ikkita tomir yorildi. Boshimga ikki musht gurs etib tushgandek bo'ldi o'shanda. Shundoq ko'zim o'rtasiga. Anevrizma yuz berganida, ya'ni qon tomiridagi shish yorilganida 50% hollarda bemor olamdan o'tadi. Bekonni davolagan neyrohirurg Michael Alexander dediki, uning ahvoli juda og'ir edi. Bunday ko'rgulikdan tirik chiqish ko'p narsa talab qiladi. Miyaning peshona qismida tomir yorilib qon ketgan, shundoqqina ko'zlar orqasida. Miyaning qon quyilgan o'sha qismi taxminan tovuq tuxumidek edi. Bu juda katta. Bekonning omadi bor ekan, omon qoldi. Chunki uning shifokori Los-Anjelesdagi Cedar Sinai kasalxonasining neyro qon tomir markazini boshqaradi. Kuchli mutaxassislar, zamonaviy apparatura, ilg'or texnologiya bor u yerda. Masalan, tomirdagi qon ketgan joyda kateter kiritilib, platina simlar bilan bog'lab qo'yiladi va shu bilan tromb shakllanishining oldi olinadi. Bosh suyagini yoki miyani kesish va jarrohlik operatsiyasini o'tkazishga hojat yo'q. Kateter ham, simlar ham arteriyadan kiritiladi. Bu miyaga qon quyilishi oldini oladi. Bemorning sog'ayishi tezroq bo'ladi. Bekonning sog'ayish davrida shifokorlar miyadagi shishni qaytarish va tomirlardagi spazmlarga yo'l qo'ymaslikka harakat qildi. Bir oy komada yotdi u. Shifokorlar bemor bir umrga shol bo'lishi, soqov, ko'r bo'lib qolishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Miya anevrizmalari jamg'armasiga ko'ra, qattiq bosh og'riq tomirlarning yorilishining birinchi belgisi bo'lishi mumkin. Bundan ogoh bo'lish va doktorga vaqtida murojaat qilish kerak. Nyu-Yorkning Ellis oroli uzoq davr mobaynida Amerika darvozasi bo'lgan. 19-asr o'rtalaridan 20-asr o'rtalarigacha u yer orqali Amerikaga millionlab muhojirlar kirib kelgan. Hozirda u tabiiyki tarix emaskan. Nyu-Yorkda Ellis oroli sayyohlarni o'ziga jalb qilishda ozodlik haykalidan keyingi ikkinchi o'rinda turadi. Ayrimlar avlod ajdodlari haqida qo'shimcha ma'lumot qidirib shu yerga keladi. Ona yurtini nima uchun tashlab Amerikaga bosh olib kelganini bilmoqchi bo'ladi. Lekin Ellis orolidan oldin ham Amerikaga ko'p odam kelgan. Orol yopilganidan keyin ham kelganlar bor. Nyu-Yorkdagi yangi ko'rgazma ana shu mavzuda. A lot of people were coming here and saying, ko'plar bu yerda o'ziga bog'liq joyini topa olmaydi. Menga taalluqli emas bu gaplar. U davrdan oldin kelgan mening ajdodlarim deydi. Boshqalar esa men Amerikaga yaqinda ko'chdim. Ellis oroli bilan nima ishim bor deyishi mumkin. Mana shu odamlarni jalb qilishga qaror qildik.
Ko'rgazma Amerikaning kashf qilinishi, dastlabki kullar va koloniyalarning ildiz otishi, shuningdek, tub aholi bilan urushlarni qamrab oladi. Ko'plar bu qit'aga qadam qo'yganida haqiqatda ozod insonlar edi. Biroq, ko'rgazmada quldorlik, quldorlar kabi og'ir mavzular ham tilga olinadi. Quldorlik bor gap, dedi dizayner Kligish. Ayrim insonlar o'z xohishiga qarshi majburlab olib kelingan. Ularning ajdodlari bugun yashayapti bu yurtda. Bu ham bizning tariximiz, deydi u. Ko'rgazmada 1954-yildan keyingi davr, xususan AQShga qonuniy, noqonuniy yo'llar bilan samolyotda, piyoda, qayiq va kemada kelgan insonlar haqida ham hikoya qiladi. Michael Schneider, tadqiqotchi. Muhojirlar bilan suhbat qildik. Ko'rgan, kechirganlari haqida so'rab surishtirdik. Amerikaga Nigeriyadan keldim o'qish uchun. Nyu-York universitetida magistrlik darajasini oldim, dedi mana bu ayol. Bugun emigrantlarning hayoti, ularning kim ekanini bilish uchun nodir imkoniyat bu. Bir asr oldin muhojirlarga hurmat bilan muomala qilar edik. Bugun munosabat butunlay o'zgargan, dedi mana bu amerikalik. Amerika va immigratsiya chambarchas bog'liq tushunchalar. Mamlakatga kirish doim ham oson emas, lekin Qo'shma Shtatlar muhojirlar yurti va shunday bo'lib qolishi shubhasiz. 2001-yilning 11-sentyabridagi terror hujumlari oqibatida qulab tushgan egizak binolar o'rnida bugun Nyu-Yorkda yangi jahon savdo markazi qad ko'targan osmonopar bino. U yerda yaqinda observatoriya ochildi. Loyihada e'tibor Nyu-Yorkka, kelajakka qaratildi, ammo o'tmish ham unutilgani yo'q. Butun dunyodan kelgan odamlar 541 metrli osmonopar binoga chiqish uchun navbatini kutdi. Bu Shimoliy Amerika materigidagi eng baland imorat. Qurilish shu yil boshida tugallandi. Bir necha yilni olgan bunyodkorlikda 45 ming tonna po'lat, 159 ming kubometr sement ishlatilib, 28 ming kvadrat metr ofis maydoni yaratildi. Nihoyat imorat cho'qqisidagi sayyohlik markazi, yagona dunyo tomosha maydonchasi ham ishga tushdi. Tomosha maydonchasi so'nggi 3 qavatda joylashgan. Liftdan chiqishda Nyu-York manzarasi aks etgan 47 soniyali videoni tomosha qilasiz. Undan so'ng bino qurilishi tarixiga oid yana bir video qo'yiladi. Nihoyat tepaga chiqqaningizda Manhattan va undan olis hududlar ko'z oldingizda gavdalanadi. Ochiq havoda to'rt tomonda 80 kilometrgacha bo'lgan masofani ko'rish mumkin. Bino poyida maxsus ochilish marosimi o'tkazildi. Imorat cho'qqisiga ko'tarilish bir kishi uchun 30 dollardan ko'proqqa tushadi. Ammo birinchi kun sayyohlari uchun bu muammo emas. It's very impressive and it's so juda ajoyib, juda baland. Excellent. It's great. Fantastika. I can now say I'm orzularimdan biri ushaldi. Lyuksemburglik sayyoh ham hayratda. Minora yer to'lasidagi po'lat ustunlar mening mamlakatimdan kelgan. Qarang, dunyoning eng kichik mamlakati dunyoning eng katta shahriga yordam berdi. Bino qurilishiga hissa qo'shgan Dallas Cowboylari kompaniyasi rahbari Jerry Jones binoning ramziy ahamiyatiga e'tibor qaratadi. This is called getting knocked down. Tiz cho'kib qolganda yana oyoqqa turishdek gap bu. Bu mamlakatning irodasi kuchli. Nyu-York transport idorasiga kelasi 15 yilda tomosha maydonchasidan 875 million dollar daromad kelishi kutilyapti. Muhimi, deydi mas'ullar, yangi markaz kelajak uchun umid va xotira maskani bo'lib qoladi. Bernard Shusman, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Siz uchun atalgan lavhalarimiz juda ko'p, lekin bugungi dasturimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. So'nggi yangiliklar va ular tahlili bilan saytimiz amerikaovozi.com'da tanishib boring. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Ular sizga muntazir. Siz bilan xayrlashar ekanmiz. Har doimgidek oilangizga tinchlik, xotirjamlik, baraka va faqatgina xushxabarlar tilab qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.